bo'lishi kimi yo'qdi. 5000 pulimiz bor, mana Spark. Merspara qo'yilgan. 2800 dedingizmi aka? Ha. Garantiya ham beryapsizmi? Garant 1-2 oy beraman. 1-2 oyga beriladi. Yilin y avtomat korobka, qo'yil. 3-chi pozitsiya luklari bor avtomat korobka. Bo'ldi aka, necha pul deyapsiz aka? Naqd pulga 7600 kami bor. 3200 kami bor. Necha? Variant. Necha tushib beramiz? Necha tushib beramiz? Variantga yo'q. Kelishamiz. Kelishamiz, xo'p bo'ladi. 5500 kami bor. Variantga beryapsizmi? Gaplashaveramiz. 3000 pulimiz bor. Bo'laveradi aka. Beraveramiz. 3000 pulimiz bor. Qanchaga beryapsiz keyin? 3500 ga mana do'stlar, Damas avtomashinamiz. Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, barchalaringizga dam olish, ya'ni yakshanba tongi muborak bo'lsin. Bugun biz Farg'ona mashina bozoriga keldik va bu yerda sizlar iltimos qilgan avtomashinalar narxlari haqidagi ma'lumotlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Bugungi video rolik 3 qismdan iborat bo'ladi. Bugun 2 qismini sizlarning e'tiboringizga havola etsak, ertaga xudo xolisa dushanba kuni 3-chi qismini ham albatta sizlarga taqdim etamiz. Video rolik yoqsa albatta like bosib, kommentariyada o'z fikringizni yozib qolasiz degan umiddamiz. Vodiy Media doimo sizlar bilan. Mana yangi Damas so'raganlarga yana bitta Damas. Yap yangi 2019. Hamma joyi joyida. Balon yangi bo'ladi, mayli ko'rsatib qo'y. Yurmagan. Qancha yurgan o'zi? 400 km yurgan ekan bu mana. Yo'lda qilib beraman. Yo'lida kelishtirilib beradi Hoji tog'amiz. Qani? Yo'q. Dokumentlar joyida, xullas yangi avtomashinani ko'rgansiz-ku. Bu ham mana shunaqa. Mana zapaska baloni joyida turibdi. 400 ming yurgan xolos, 2019. Qadrli do'stlar, bo'lishi nech pul deyapsiz sog'a buni? Mayli 8 dan ozgina o'tib beramiz. 8 dan ozgincha o'tib beriladi. Yangi mashina. 5-6 yildan beri taksiga chiqib, Damas purishlik, Damasda yo'lda yurayotganlar, avtomashinasini yangilamoqchi bo'lganlar, mana 8 mingdan chicha o'tkizib beryapmiz. 2009 yangi 400 yurgan xolos. Ana, dokumentlar joyida. Joyida, nomiga o'tganda pul beradi notar. Ana, nomiga o'tilganda pul beriladi notariusdan. Yili necha dedik aka? 19. Mana yana bitta. Mahallaga kiring, aye. Yangi avtomobil. Ruparasi mahallaga. Shuni kirganingizdan chap qo'lli birinchi tol ko'cha. Birinchi tol ko'chaga. Yurgani 74 km yurgan ekan xolos bunisi. Mana audio sistemasi. Kaplar. Yangi avtomashinani hidi ham boshqacha bo'ladi. Mana dokumentlari joyida. Aka, bu qanday ochiladi? Men o'zingiz ochib yuboring aka. Buni ustida ochiladimi? Mana do'stlar, xullas zavod avtomashina. Zapaska bo'ladi. Uzda turibdi. Dokumentlar joyida. Aka, nech pul dedik buni? Puli 8300 kami bor. Mana yangi avtomashina 2019. Mana qadrli do'stlar, yili nechi? 9 ekan. 2009. Kraskasi mana shu kapalini o'zi rektokka bor. O'ng tomonda. Nar tomonda. Rektok. Boshqa joy toza aka. Mana balonlari ham deyarli yangidek. Yangi desa ham bo'laveradi. Mana chexol, Lelionim Polik yurgani 364 ming yurgan, mana audio sistemasi. Mana bu yo'llari. Bu aka, bu akkumulyator betda nima qilyapti? Zapaskami yo'q? Kattadan qo'ygan. Ha, o'zingiz qo'ygansiz kattadan, ha mana. Kattadan qo'ygan.
Zor. Zapaskasi ham bormi aka, zapaska balon? Yo'q, zapaska. Dokumentlar joydami? Orqani bitta ochib ko'rsatib qo'yaylik aka. 65 tali temir metan balon. Dokumentlar joyida. Kraska deyarli toza desa ham bo'laveradi. Kapelini o'zida rektovka bor xolos. Qani, tezroq ochamiz-a? Mana. Yangi-da, xullas. Aka nech pul dedi buni? 6000 kami bor. Variantga beryapsizmi? Faqat naqd pul 6000 kami bor. Demak, 2006-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinamiz kraskasi top-toza. Toza kraskasi. Ey, gap yo. Mana baloni normal holatdan biroz sayoz. Yuraveradi xullas. Mana chexol, Lelonium Polik 468 000 yurgan audio sistemasi ishlaydimi audio sistema? Mana avtomashina. Zinalari zavodskiy holatda. Zavodskiy holatda? Ey, gap yo. Haqiqiy. Hali ortiqcha urilmagan mashina. Asrab minilgan. Ana uzoqroqdan ham olyapmiz. Dokumentni joydami aka? Dokumentni berdi. Zapaska balonichi? Pasti o'zimizning nomimizda. Zapaska balonimiz yo'q. Shunga qilingan. Shunga qarasa qilingan. 65 tali temir metan balon. Xo'p. Nechta pul deyapsiz aka? Buni 5500 dollardan tushib beraman. 5500 kami bor. Kami bor. Mana yilini nechta degandik? 2006-yil. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashina. 5500 kami bor. Telefon nomer. Variantga beryapsizmi? 91li. Faqat naqdga. 2005-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinamiz 1. Mana kraska 20%. Mana baloni deyarli yangidek, yurganini ko'rsatamiz. Mana salonlari, bu yoqlar 620 000 yurgan. Qulpinoyda qilib kelyapti u bitta. Xullas, dokumentlar joyda. Mana avtomashina deyarli tozadek desa ham bo'ladi. Zapaska balon bormi yo'qmi? Mana. 65 tali temir metan balon. Zapaska bor dedingmi? Zapaskasi bor. Dokumentlar joyida 2015 620 000 yurgan 20% kraska bo'lgan. Nech pul dedik? 5000. Qancha? 5000 kami bor. Bo'ldi, variantga beryapsizmi? Yo'q, faqat naqd pulga. 2004-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinamiz qatta bor dedingiz kraska? Oldida va eshigida yonbosh. Eshigida bor. Baloni mana deyarli yangidek. Tog'lanishni yoptiramiz. Mana chexoli Lelonium'i. Yurgani 819 000 yurgan. Magnitofoni. Mana bu yoqlari. 2004. Dokumentlar joydami aka? Dokumentlar joydami? Hamma yo'g'i joyida. Shunga qilingan. 65 tali temir metan balon. Zapas 80 talimi? Mana 80 tali. Zapas balonlar yo'q. Ko'rib qopmanu 80 tali 65 tali debman. Zapaska baloni? Yo'q, hamma yo'q joyida dedingiz-ku, aldabsizda. Mayli. Hazil huzul. Faqat aka nech pul deding buni? To'rani tushib beramiz aka. 4.5 dan biroz tushib beramiz. Mana arzonroq Damas kimga kerak do'stlar? 1997-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska polni bo'lgan. Mana baloni yangidek. Chexoli Lelonium poligi.
891,000 yurgan Audi sistemasi. Ana qo'shiq aytyapti. Yo bu yoqda aytyapti. Ayt ishlaydimi chiqib Audi sistemi? Kiroga chiqqanmisiz? Kiroga chiqqanmisiz? Yo'q. Chiqmaysiz. Ye? Yog'lab qo'yamiz akana. Mana yaxshida xullas do'stlar mana. 65 talimi bu? Yo undan kichkinami? 65 tali temir metan balon. Dokumentlar dokumentlari joyda, yaxshi. Nech pul deyapmiz? 3800. Bo'lishi. 3,5 mingga mana do'stlar, Damas avtomashinamiz 1997-yilda ishlab chiqarilgan polni kraska bo'lgan, 891 ming yurgan, dokumentlari joyida, 65 tali temir metan baloni bor. 3,5 ming. Naqdga. Mana do'stlar, Damas bir avtomashinasi so'ragan do'stlar uchun. Damas bir yana bitta 2005 yili. Bitta krilo'da kraska bor xolos, a? Petno. Mana chexol, dengeni polik. 868 ming yurgan audio sistemasi. Vodiy qaysi bozor? Vodiy Media aka, YouTube orqali. Ana. Dokumentlar joyida. Ana dokumentlar. Metan bor. Ta joyida metan o'rnatilgan 65 talimi? Ana. Kraska bitta krilo'da ozgincha petno bor xolos. Dokumentlar joyida, yurgani 864 mingmi? 868 mingmi yurgan? Nech pul dedik? 5300. Kami bor. Ye qimmat-u. Variantga beryapmizmi yo'q? Variantga beryapmizmi? Toza-yu? Bo'ldi ham. Variantga bermayapmiz demak, a? Beraveramiz. 3000 pulimiz bor. Qanchaga beryapmiz keyin? Oy, 6 oyga. 6 oy ana, 3000 pulimiz bo'lsa 3 oyga. Bo'ldi, xo'p. Mana 2019 yangi Damas. Kimga kerak? Sizlarga kerakmi? Sotyapmiz o'zimiz, a? Sotyapmiz. Kimga kerak bo'lsa, mana ko'rib olaverasizlar. 2019 deyapmiz. Yurgani qancha o'zi, aka? 40 km deb ko'rdim. Ye, yopiq ekan. 40 km xolosmi? yurgan xolos. 50 bo'pti. O'rganmasam ular uchun. Mana audio sistema, yangi avtomashina, dokumentlari joyida. Mana uni ham ochib yuboring, aka. Mana. Orqa ham ochilmadi. Qancha deyapsiz? Qancha deyapsiz aka? 8,5. 8,5 ming. Mana. Zavodga borishingiz shart emas. To'g'rimi? Yap yangi 2019 hamma joy 50 km yurgan xolos. Dokumentlar joyida. Mana qadrli do'stlar, 2004-yilda ishlab chiqarilgan Damas so'raganlar uchun mana sizlar uchun. Kraska qanaqa aka? Oldi panelini o'zida. Oldi panelda o'zida bor, boshqa joy toza. Baloni normal holatda, yangidek desa ham bo'laveradi. Chexol Lilionim Polik bor. Qani bu yoq 479 ming yurgan. 2004 audio sistemasi mana. Avtomashina yaxshi. Mana. Dokumentlar joyida aka. Yaxshi. Zapasiyasi bormi uni? Ha, zapas balonlar. Buni zapasi bor balon. Zapasiyasi uyda edi buni. Zapasiyasi bor. Mana. Panellari aka, behijolat buni. O'zimiz ochib ko'rsatib beraman. Zo'r, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka. Gap yo'q. Qani?
65 tali temir metan balon bunda ham. Zapaska baloni ham bor, dokumentlari joyda 2004 479 ming yurgan. Nech pul? 4800 dollardan tushib beramiz. Iy bu qimmat-u bu. Qimmat-u. 2004-yil 4800 dan tushib beryapmiz. O'zingizlar kelishasizlar-a? Kami bor albatta. 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia avtomashinamiz, qadrli do'stlar, mana sizlar uchun. Sonstram Lor. Atlanta akkumulyator, gidravlika, metan o'rnatilgan, bez konditsioner. Temir balon. Temir balon. Nechtali endi u? Mana balonlar normal holatda. Chexol. Poligi yurgani 475 ming yurgan. Audio sistemasi bor. Aka orqani ochmabman-da, ochib yuboring. Yusali temir metan balon zapaskasi yo'qmi aka? Yo'q, zapaskasi. Taksiga chiqilganmi endi bunda? Taksiga chiqilgan. Litsenziya bormi? Litsenziya yo'q bizimizda. Litsenziyasi yo'q. Xo'p, dokumentlar joyida. Joyida. 99. Yurgani 475 ming, shunaqa dedi shekli adashmasam. Nech pul dedik? 3200. Kami bor. Jetcha. 3200 kami bor, ey gap yo'q. Ozroq. O'zimizning nomimizda. Dokumentlar toza. O'zimizning nomimizda, bu xijolat. Telefon nomer. 556-09-45. Nechilik? 90-lik. 90-lik 556-09-45. 2007-yilda ishlab chiqarilgan mana Nexia avtomashinamiz, qadrli do'stlar. Mana motorlari, motorlari qanaqa aka? Sonstram Lor. Yaxshimi demoqchiman? Zo'r. Zo'ra? Gidravlika. Bez konditsioner mi aka bu? Bez konditsioner. Demak, birinchi paysi. Mana. Kim yetdi? Body media aka. Qani? Ochiladi. Kraska qanaqa dedik? Kraska. Kraska albatta bor. Nech foiz endi? 40%. 40%. Mana chexol. 150 ming yurgan audio sistema mana bu yoqda. Bor, yaxshi ishlaydi. Salonlari yaxshi, orqa ochildi. Dokumentlar joyidami aka? Ha, dokument o'zimizga yo'qmiz. Meta o'rnatilmagan. Propani bor. Propani bor. Nechtali endi u? 50 talik. Nech pul deyapmiz aka buni? Buni 4,5 ming. 4,5 ming? 150 ming yurganmi? 2007. 4,5 ming kami bor. Mana bu avtomashinamiz 2009-a, 2009-a. Kiramiz, ko'ramiz. 2009. Mana yili 2009, lyuks konditsioner, Atlanta akkumulyator, gidravlika. Mana metan ham o'rnatilgan. Motorlar yangi. Kraskasi qanaqa aka? Qanotida bor. Betnosi eshigini burchagida bor. Baloni yangi. Mana do'stlar. Chexol polik 546 ming yurgan ekan. Shumka bo'lgan, zo'r gap yo. Yusalimi bu aka? Zapaskasi yo'qmi?
Zapaska yo, 100 talik temir metal balon, dokumentlar joyida. 2009, 546 000 yurgan. Kraskasi mana shu oldida ozgincha petno bor. Nech pul deyapsiz aka? 5,5 000 kami bor aka. 5,5 000 kami bor. Variantga beryapsizmi? Gaplashaveramiz. 3 000 pulimiz bor. Bo'laveradi aka, telefonlashib gaplashaveramiz. Bo'ldi aka, xo'p. 3 000 pulimiz bor mana. Kelishaveramiz bu yog'ini. 2011 dediğimi? 2011. Kraskası katta dedik. Kapot üstü de narsa çüp gitken olas. Balonları bana. Yap yenge. Sakadiskalit. Atlanta akumulyatör. Kondisyonerlik, hidralik. Motorlari zo'ra. 2-chi bayisi. Bakoyda anaqa chiroqlari bor. Mana yaltiroq keldik. Mexanika. O'zining nomida. Hamma joy. Mexanika mana. Koja, salon, koligi. Ana rullari. Yurgani qancha? 82 000. Kalt yok iken şunun için 82 000 dedi. Diş yaptı yegeleri. Kursatmadık şunun için. Lükleri var bana. 14. 1, 1. Bu hem rengini kendi sene soruyordun. Zapaska balonu yan bom? Yan bitir. Koy. Yap yangi mana. 100 talik temir metan balon, dokumentlari joyida. 2011 dedik. Yurgani 86 000 dedingmi? 82 000 yurgan. Nech pul? 9 000. 9 000 kami bor. Variant. Necha tushib beramiz? Necha tushib beramiz? Variantga yo'q. Kelishamiz. Kelishamiz, xo'p bo'ladi. 2012 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinamiz, qadrli do'stlar. 3ta joyda ozginchadan petnosi bor. Mana do'stlar. 11 ming yurgan. 211 ming yurgan mana. Audio sistema ishlab turibdi, eshityapsiz. Yangi temirga. Nechinchi pozitsiya bo'ladi endi bu aka? 2-chi pozitsiya. To'rala baloni yangi. Mana balonini 2 martadan ko'rsatdik. Konditsionerlik, gidravlika, mana akkumulyatori. ABS tormoz. Bo'ldi, xo'p. Bo'ladi, bo'ladi. Orqani ochaylikchi. Ochim. Nech tali bu? 90 tali. 90 tali temir metan balon, dokumentlar joyida aka. Zapaska baloni ham yap yangi. Generalni. Gap yo. Aka, nech pul dedik buni? Aka, xon nech pul dedik? 7600 kami bor. Variantga ham beryapsizmi? Naqd pulga 7600 kami bor. Mana. Telefon nomeri aka. Nomer, telefon nomeri. 90 50 277 287. 2016 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinamiz, qadrli do'stlar, mana. Talablaringa bino. Kraska toza, sakadiskali, balonlar yangi. Mana konditsioner. Motorlari ham zo'r. Gidravlika, akkumulyatori, hamma narsa joyida. Zo'r.
3-chi pozitsiya aka bu? 4-chi pozitsiya. 4-chi pozitsiya. Demak, avtomat korobka. Mana avtomashinamiz. A'lo darajada. Aka kalti yo'q ekan-u. Yurganini ko'rsatib qo'yinglar akaxon, avtomat korobka. O'ttiz bir mingmi aka bu? O'ttiz gaplashib telefon qilaman. O'ttiz bir ming. O'ttiz bir ming ashi yurgan. Ish buzyapsan sen. O'ttiz ming ikki yuzdan tushib beraman. Bo'lsa kreskasi yo'q. To'rtta yumshoq ballonlar, yangi ballonlar. Gazi qani buni? Zapaska balloni yap yangi. Yangi. Dokumentlar joyida. Dokumentlar o'zimiz nomimizda. Aka. Bo'ldi aka, necha pul deyapsiz ekan? 9200 baho aytyapmiz, tushib beramiz. 9200 baho aytyapmiz, tushib beramiz. 2016, 31 ming yurgan, kraska toza. 4-chi pozitsiya avtomat korobka. Zapaska balloni ham bor. 9200 kami bor. Yili necha ekan aka? 2013, kraskasi. Qanotda bitno bor, kapotda nari qanoti kraska polnisi ochilgan. Boshqa joy toza, udar bo'lmagan. Udar bo'lmagan. Udar bo'lmagan, hech qati ham yo'q. Mana baloni yap yangi, saka diski. Ham yo'q toza. Oldini ochamiz. Mana motorlari konditsionerlik, metanam o'rnatilgan, gidrolika, 18 motor, Atlant akkumulyator, 18 motor. 2013. Yilini 2013 dedik. Udar bo'lmagan chiqadi. Mana. Yurgani. 138 ming yurgan. Lamas olay deyman. Mana audio sistemalari. Hozir aylanishi yaptimni ko'rishib, hozir internetga qo'yib yuborishadi. Orqa ochiq ekan. Orqa ochiq. O, ko'zi qilingan ekan u yo. 100 salimi bu? 100 sal ekan-a? 100 sal. Qachon o'rnatilgan endi bu? Metan. Yangi ekan. Bunaqa zapaskasi uyda qolib ketdi. Uyda qolib ketibdi, lekin ochib ko'rsatib qo'yamiz. Zapaskasi bor uyda. Turibdi. Zapaskasi ham bor. 2013. Yurganini qancha dedik? 138 ming. Kraskalarni aytib o'tdik. Zapaska balloni bor, 100 sal temir metan. Nech pul aka? 8800 bor. 8800 kami bor? Kami bor. Kamini kelishamiz. Gentra avtomashinasi 2017 dedim aka. 2017. Kraska toza. Yo, kraska bor. Kraska bormi? Nech foiz? 40% kraskasi bor. Mana saka diskali balonlari yangi. 3-chi pozitsiya. Luklari ham bor. Mana qadrli do'stlar. Orqani ochib qo'yamizdi. Mana salon poliga ham bor. Oldini ham ochib qo'yamiz. Avtomat korobka. Mana. Mana luklari. Yurgani qancha edi o'zi aka? 32.5 ming. Mana. Bo'ldi. Endi oldini olib chiqamiz va ko'rsatamiz. Ochib oling. Hop, mana. Motorini o'zingiz ko'ryapsizlar. Gidrolika, konditsioner, akkumulyatori yangi, mana. 40% kraska. Orqasini ham ko'rsatamiz. Zapaska balloni tushmagan.
shunka qilingan. Aka, nech pul deyapsiz ekan buni? 9800. Kami bori? Variantga beryapmizmi? Faqat naqd pulga 9800 kami bor. 2017. 31,500 yurgan. 32,500 yurgan. Kraska 40% bo'lgan, 4-payisi luklar, 3-payisi luklar bor avtomat korobka. 2017-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinamiz. Xo'p, kraskasi qanaqa aka buni? Toza 13,000ga beraman. Toza. Bo'ldi. Kraska balon. Balonlari yangi. Bek buzoq qo'ymang, ha? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka. Ha? Ana bu yo'li. Poligi ham bor. Yurganini ko'rsatamiz. Kalti yo'q-ku aka, avtomat korobka. Luklari bor. 3-payisi. Mana lukini. Ko'rdinglar. Aka yurgani qancha? 45,000. 45,000 yurgan. Кондиционер. Метал орнатылган, редуктор. Гидролика, ана аккумуляторы. Юссали темир метал балон, документлар жойдам аки? Мана запаска балон түшмаган яңги. Неч пул деп аза аки буну? 13,500 tushib beramiz. 2017. 2008 dedingizmi aka? Ha. 2008 kraskasi ikkita qanotida bor. Bitta qanotida bor. Mana diskali baloni yap yangi. Yurganini ko'ra olamiz aka. 200,000. Avtomat korobka. Aka tushib turasizmi? Bitta olib qo'yamiz. Mana do'stlar. ₽239,000 yurgan avtomat korobka. Meni kim setdi? Metan ham o'rnatilgan. 4-pakali metan ham. Bo'ldi, gap yo'q. Qani oldini ochdik. Ko'rsatib qo'yamiz aka oldini ham. Кондиционерли. Ана моторлары. Инжектор метан. Аккумуляторлары ям яңги, моторлары зур. Ана. Қолган өзіңіз көріп гуохи бўляпсизлар. Орқаларни ҳам кўрсатиб қўйлинги. Номин нима дедик ака буни? Mazda 6. 2017 дедикми йилини? 8. 2008 dedik-a. Qanday ochamiz buni? Bo'ldi, yaxshi ochilish, metani bor. Metani bor, 100 talimidi? 100 tali temir metan balon. Zapaskasi mana, yap yangi. Aka nech pul deyapmiz endi buni? 9,000. 9,000 deyapmiz. Kami ham bor-a? Katta kelishtiramiz, yo'q bor. Biroz kelishtiramiz. Variantga yo'qmi? Variantga yo'q, naqd pulga. Bo'ldi mana. Qadrli do'stlar, 2017-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz mana. Kraskasi toza. 4-payisi akami? 4-payisi. Balonlari mana yap yangi, Saka diskalik. Yaltiroq nikelli, shoxlik yo'q. Chexoli mana gazon tashlangan ekan, yurgani. Oldini ochamiz. Yerini ko'rsatib qo'yamiz mana.
İyi aka oldu açılmayapti açıp var ya. Bloggermisiz aka? Aha. Bunga o'n reklama qilib berasiz. Qo'yamiz. Abestormiz mana qadrli do'stlar. Konditsionerli. Gidrolika. Enerji akkumulyator. Raskani tozaladik. Orqani ham ochamiz aka. Mers para qo'yilgan. Mana. Atlagi mana qilib moslangan. Zapaska baloni bor aka. Zapaska baloni tushmagan. Mana yangi. Avtomashinamiz. Bo'ldi. 33 mingmi yoki 33 ming? Adashib ketdim, uzr so'rayman. Qadrli do'stlar, mana sizlar 2017 yilda ishlab chiqarilgan Kraska toza 4-chi pozitsiya avtomat korobka 33 ming yurgan. Nech pul dedik? 7000. Kami bori? 7800. 7800 kami bor. Variantga ham beryapmizmi? Variant 1-2 oy beraman. 1-2 oyga beriladi. 5000 pulimiz bor. Gaplashamiz. Gaplashamiz. Kelishiladi, demak. Mana Spark avtomashina. Mana 2017 yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz. Kraskasi toza, kraska top toza. Mana baloni deyarli yangidek. Avtomashinamiz bakovi mana chiroqlari bor, avtomat korobka. Mana ko'rsatamiz 2017. Chexol anapolik. Yurgani 58 mingmi? 58 ming yurgan. Avtomat korobka. Mana bu yoq. 4-chi pozitsiya, 2 airbagli. Ha, oldini ochamiz va oldini sekin ko'rsatamiz. Yangi 4-chi pokoleniya injektor metan. 4-chi pokoleniya injektor metan. Konditsioner, ABS tormoz. Hamma yo'q bu. Hamma narsa chotki. Yap yangi akkumulyator. Chiroyli qilib ko'rsatyapman o'zi, o'zim ko'ryapman. Kameraga qaramang. Endi ishlovni berasiz-da, bora. Ishlovni beramiz. Mana. 4-chi pozitsiya. Metan o'rnatilgan dediga, orqani ochsak bo'ladimi aka? Qani ko'rsataylikchi. Ochilar ekanmi bu yerda hozir? Prost qilinch ekan. Qani ochaylikchi. Bo'lar ekan-a? 65 tali endi bu? 65 tali. 65 tali temir metan balon, bu ham yap yangi. Zapaskasi tushmagan. Qani o'ta olamizda? Bu yoqdan ham bitta olib qo'yamiz. Nech pul dedi aka? Shohli. 7800 dan necha tushib beramiz? 7800 dan biroz tushib beramiz. Minuvchi bilan gaplashamiz. Nima bilan? Minuvchi bilan. Ha. 2017 kraska toza 4-chi pozitsiya. Meta o'rnatilgan 65 tali ABS tormoz, gidrolika, konditsioner hamma narsasi bor, akkumulyatori ham yap yangi, zapaska baloni ham yangi, dokumentlari ham joyida. Nima kerak bundan ortiq, to'g'rimi? Olish kerak xolos. Endi mazza qilib yurish kerak. Ana. Telefon nomerimiz. Endi nech pul dedik? 7800 dan tushib beramiz. 7800 dan biroz tushib beryapmiz. Variantga ham beryapmizmi? Variantga ham beryapmiz ana. 5000 pulimiz bor. 5000 pulimiz bor mana Spark. Kimga kerak? 2013 yilda ishlab chiqarilgan mana Sparkimiz. Kraskasi orqada ozgincha petno bor xolos. Petno. Kraska toza. Mana baloni yangidek deyarli, sakadiskali, 2-chi pozitsiya. Mana konditsioner, gidrolika. Delkor akkumulyator. Metan ham o'rnatilgan reduktor. Yaltiroq nikel. Shohlik. 3 qilingan. 3 qilingan. 2 3 qilingan, a? Mana. Yili mana 2012. Mana 2000
pastaya gene 2013 uzur. Biyolar, çihol, polik. Yürgenini korsatamız. 69 mi yürgen? Avdi sistema 2 airbagli. Mana. Qani orqani ko'rsataylik-chi? Ochiladi o'sha orqa. Dokumentlar joydami aka? Qani petno qatdaydi? Ana shuni o'zi, mana. O'zi mana shu yerda sezilib turibdi. Yengil bo'lgan. 65 tali mi aka bu? 65 tali. 4 oy bo'ldi qo'yilganiga. Temir metan balon 4 oy bo'ldi xolos qo'yilganiga. Zapaska baloni? Bor-a? Ko'rsat qo'yiling shuni. Nimaga ko'rsatmading desam, to'g'ri kelmaydi shuning uchun ko'rsatib qo'yaveramiz. Tushmagan. Mana yap yangi. 2013 yurgan 69 ming yurgan. Petno mapda o'zida bor, ozgincha bir qarit joyda. Ikkinchi palsa uch qilingan. Nech pul deyapsiz aka? 6200 kami ozgincha, ko'p emas. Dokumentlari joyda. Mana qadrli do'stlar, yangi Spark kimga kerak? 2018. Kraskasi top-toza. 4-chi pozitsiya. Baloni mana yap yangi, shiroki balon. Sakadiskali, oldi ochilmi yo'qmi? Oldi yopiq ekan, borib ochamiz. Ochib yuboring aka. Mana yaltiroq nikelli buyoqlari ko'rib turibsizlar. Ha, beramiz, olib keling. Konditsioner, ABS tormoz, gidravlika. Bo'ldi, olib keling. Belkor akkumulyator. Yap yangi. Hamma joylari yangi 2018. Sal uzoqroqdan ham olaylikchi. Mana. Kraska toza, 4-chi pozitsiya dedik. Shohli bo'ladi, 4-chi pozitsiya bo'lsa albatta. Mana avtomashinani ko'rib turibsizlarmi? Do'stlar. Spark avtomashinasi menga ham yoqadi. Mana chexol, polik, Lelion ima. 121 ming yurgan. Tomat, tomatda. Mana bu yo'llari mana bunaqa o'rnatilgan. Rullari mana. Avtomat korobka. Gazon tashlangan ekan. Mana bu yo'lda. Vodiy mediadan chiqadi. Zadni vid kameralari ham bor. Ha, aytib qo'ydik. Qani aka orqani ham ochib ko'rsatamiz. Kameralari ham bor. 65 tali mi aka bu? Ha, 65 tali temir metan balon. Zapaskalari. Zapaskasi bor, tushmagan. Aka, polni shunga qilingan. Nech pul deyapsiz buni aka? 7600 dan tushib beramiz. 7600 dan ozgincha tushib beriladi. 4-chi pozitsiya kraska toza 2018 yurgan 121 ming. ABS tormoz 4-chi pozitsiya bo'lgandan keyin o'zingizlar tushunib olasizlar. Derkor akkumulyator. Dokumentlar joyida. Bo'lish qancha aka? Bo'lishini ham aytib qo'ying. Qanchaga? 7300 ga. Naqd pul bo'lsa mana. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Bugun qadrli obunachilar, mana shu Farg'ona mashina bozorimizda Spark avtomashinamizni ko'proq so'rashgan edi. Shuning uchun imkon boricha ko'proq sizlar istagan narxlardagi va yillarini ham sizlarning talablaringizga binoan qidirib, izlab, topib, egalaridan so'rab qo'yganmiz. 2014 kraska toza, to'g'rimi? 3-chi pozitsiya. Mana konditsioner, gidravlika, Delkor. Del ko'rmasa akkumulyator bu yoqda. Metan o'rnatilgan ABS tormoz. Vatstar akkumulyator. Mana shoxlik. Sal uzoqroqdan olib qo'yaman. Mana do'stlar,
To'ralar baloni yangi. Mana yili nima bitta ham ko'rsatib qo'yaman. 2014. Mana chexol, polik yurganini ko'rsatamiz. Yurgani qancha aka? 130 ming. 129 ming yurgan ekan, a? Aytaman, battaman, qalib metrlar. Ikki airbagli, 3-chi pajisi bo'lgandan keyin albatta ikki airbagli bo'ladi. Mana audio sistemasi. Dokumentlar joyda mı ki? Dokumentlar joyda mı? Metan 65 litrelik. 75 litrelik kottadan ekan. Temir metan balon. Zapaskasi qanaqa? Zapaskasi o'ziniki, zapaskasi. O'ziniki yangi. Tushmaganmi? Yo'q. Bo'ldi. Nech pul dedi aka buni? Ey, mapti. Mannaqa joy bor ekan. Nima deyladi bu? Sezildimi? Boshqa joy toza, dokumentlar joyida. 2014, yurgani 129 ming, 3-chi pozitsiya. Bo'ldi. Nech pul dedik? 6800. Qancha? 6800. Variantga beryapmizmi? Bunisini kelishamiz. Kelishamiz. Demak, 4000 pulimiz bor. Yo'q, qadirga emas, unga berilmaydi. Unga berilmaydi. 5000. Bo'ldi. Demak, variantga berilmaydi. 6800. Kami bor. Kamini o'zingizlar kelishasizlar. Telefon nomeri. 2014. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. 2-chi pozitsiya. Qani? Yo'q, oldidan ham. Ana, orzoqroq ham bersa kerak. Kraska qanaqa aka? Narigi tomon karnezida chip pitnochasi bor. O'ng tomon karnezda ozgincha petno bor, ko'p emas. Deyarli toza desa ham bo'laveradi. Bu ham mana. Konditsioner, ABS tormoz, gidrolika, meta o'rnatilgan, Atlant akkumulyator, Kotta akkumulyatordan. Menimcha bo'ldi. Mana yili 2014. Buyoqlari, buyoqni ham sekin ko'rsatib qo'yamiz va sekin astalik bilan yurganini ko'rsatamiz. 121 ming yurgan. Audio sistema 2 airbaglik. Mana. Mana 75 talimi bu aka? 65 talimi uzunroqmi bu? Zapaska baloni bor. Tam kraplari ham bor. 65 tali temir metan balon. Dokumentlari joyida. Xo'p bo'ladi. Buni nech pul dedi aka? Nech pul aka bu? Ozodlik naqdasi. 6300dan tushib beramiz. 6000dan 300dan tushib beramiz. Demak, 6000. Bo'lishini ham aytib qo'yingda aka. Bo'lish kerak. Keyin o'zlaring kelishasizlar. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Mana 6300 da biroz kami bor. 2014. Mana yana bitta Spark avtomashinamiz, qadrli do'stlar. Bunisi 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa? Kapot qanot eshigida chiqadi. Kapot qanot va eshigida biroz bor. Sakadiskali baloni yap yangi, mana 3-chi pozitsiya bu. 3-chi pozitsiya. Gidrolika, konditsioner, ABS tormoz. Mana. Akkumulyatorlari ham yap yangi. Vodimedi aka. Zo'roqdan biri yana olib qo'ylik. Mana. Bakoylari mana bunaqangi. Mana chexol, polik, lelonim yo'q, lekin polik tashlangan. Mana bunaqa yaltiroq nikellik. Yurganini ko'rsataylikchi. Yurgani 233 ming yurgan. Xo'p.
orqalarini ham ko'rsatamiz. Bu ham Merspara. Uzoqdan bir olamizdi. Meta o'rnatilgan 65 talimi bu? 65 talimi? 75 talik. Zapaskasi yo'qmi? 65 talik ekan. 65 talik bo'lish kerak bu. 65 talik temir metan balon. Zapaskasi yo'q. Yo'q. Nech pul dedik aka buni? 6300 kami bor. Mana 6300 ga Spark avtomashinamiz 2013. 233 ming yurgan, 3-chi pozitsiya. Капот, крило ва ишикда бироз краскаси бор. Йопми, йопми. 2009-йилда ишлаб чиқарилган yana bitta сариқ Matiz. Сариқ Matiz аламан, такси бўлиб бораман деган қўшиқни яхши кўраман. Мана гидравлика, метан ўрнатилган 3 тали мотор. Без кондиционер, шунақами? Mana gidralika, ha, gidralikani aytmadimmi? Akkumulyatori yaxshi, akkumulyatori ham. Qani. Baloni deyarli yangidek desa ham bo'laveradi. MX. Chexol, polik. Yurgani 314 ming. Audio sistema yap yangi. Nimputlari ham bor. Demak, avvalgi rangi mana bunaqa bo'lgan. Orqani kalta ochamizmi? Dokumentlar joydami? Kolonka bor edi, olib tashlangan ekan. Yo'q, siz olmaymanki, yuzingiz chiqmaydi. Qo'lingiz chiqishi mumkin. Tezlatamiz. Nechtali bu? 80 tali? Qo'yib beramiz, yangi. Temir metan balon qo'yib beriladi. Nechtali endi u? 80 tali. Zapaskasi yo'q. 80 tali temir metan balon qo'yib beriladi hozir Capron aka. Nech pul deyapmiz aka? 3900 kami bor. 2009. Mana qadrli do'stlar, yili necha dedik? 2008. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Lüks konditsioner, motori 3 tali, to'g'rimi? Delkor akkumulyator, gidravlika. Mana kraskasi toza. MX. Baloni deyarli yangidek, normal holatda baloni. Yurgani 150 ming deymiz, chunki 90 mingda to'xtab qolgan. Mana chexol. Poliklari yo'q ekan. Audio sistemasi mana, qadrli do'stlar. Avtomashina yaxshi. Narxi ham yaxshi bo'lsa bo'ldi. Avtomashina zo'r, to'g'rimi? Qani orqasini ochib ko'ramiz. Ha, oldi mana mana bunaqa mexanizm, orqasi esa ruchnoy. Qo'lda chiqarilib tushiriladi. Zapaskamiz bormi yo'qmi? Zapaskasi bor. Zapaskasi bor. Dokumentlari? O, zapaska yap yangi-ku. Ha. Avtomashinani yaralari yo'q. Yo'q, toza. Nech pul dedi aka buni? 4000 kami bor deyapmiz. Yo'q, qimmat bu. Nech pul qilib beramiz? Bo'lishini. Nech pul qilib beramiz? 38 qilib beramiz. 3800. Bo'lishi. Bo'lishi. Bo'lishi 3800 mana. Yili necha dedik? 2008. 2008. 150 ming yurgan kraska toza, MX, lyuks konditsioner, gidravlika. Metani yo'q, gaz qo'yilmagan. Metani yo'q, gaz qo'yilmagan. Bo'ldi. Telefon nomer. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz. Mana qadrli do'stlar, kraska toza. Balonlari mana yangi. Gidravlika. Meta o'rnatilgan 3 talik Atlant akkumulyator, avtomat korobka, molodsi.
Konditsionerli, ya? Yo'q. Bez konditsioner. Mana bu nimaniki bu? Ha, bu. Gazdiki. Yo, nariga, u temirligi bor. Sim bor. Gidravlika. Yangimizda shuning uchun kamchiliklarni aytib turas, xo'p. Kamchiliklar uchun oldindan uzr. Qani, bo'ldi, mana olib qo'yamiz buni. O'zingiz yopishtirib qo'yganmisiz? Yo'q, zavoddikimi? Zavodda shunaqa chiqqanmi? Ha, zavod. Mana mexanizm. Bu mana chixol, polik, 100 8 ming yurgan xolosmi? Yilin necha dedingiz endi? Nima dedingiz? Yilin ye avtomat korobka, qo'yil. 2011, 128 ming yurgan avtomat korobka. Ideal holatda mashina. Qani, orqani ham bir ko'ramiz. Ochiq, ochiq. 65 tali temir metan balon, nima zapaskasi yo'q? Zapaskasi tushib qo'ygan. Tushib qolgan yo'lda ketyapti turibdi. Kraskani tozadi dedik. Dokumentlar joyida? Ha, yo'q, ular joyida. Bu ham unaqanikimi? Bu yopishtirilgan. O'zimiz zavodda. Uydagi zavodda yopishtirilgan bu. Emis. Assalomu alaykum. Sizsiz. Qani 2011 yurgani 138 ming, kraska tozi? 128 ming. 10 ming ishlama qilmaydi. Telefon nomer, nech pul deyapmiz? 4,5 mingdan turadi. 4,5 mingdan o'tib beryapmiz. Mincha qimmat bu. Kraskasi. Nexia ham beryapti-ku. Nexia emas, bu Matiz. Matizda o'shanga aytyapman. Bo'ldi, xo'p. Bo'lishi 4300. 4300. Bo'lishi 4300 ga mana. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasini so'ragan edilaring mana 2006. Kraska ponli bo'lgan. MX baloni deyarli yangi ekan-a uji. Mana gidravlika, konditsioner, metan o'rnatilgan, Atlant akkumulyator. Mana motorlarni ko'rib turibsizlar. Katta udari yo'qmi? Yo'q. Katta udari yo'q, lekin ponli kraska bo'lgan. Mana chixol, polik, lelyonin va yurgani 525 ming yurgan avdio sistemasi ishlaydi. Mana bu yoq holat. Orqani ochamiz va ko'rsatamiz. Kaproni aka bu. Nechtali kapron bu? 75 talimi? Egasi qani buni? Qani bu egasi qani ekan? Narxi kerak. 75 tali kapron balon, narxini aytish kerakmi? 3000 kami bormi? Bor. Kami bor. 3000 ga mana do'stlar, Matiz. 2006, yurgani 525 ming, kraska ponli bo'lgan. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Best Matiz avtomashinamiz. Yangiga, yangi so'raganlarga yangi, yili biroz eski bo'lsin deganlarga eski. Shiroki balon yap yangi. Mana 4 tali motor, bez konditsioner, gidravlika, Delcor akkumulyator. Qaniydi, sovg'adan olib qo'ying. Mana bu yoqlar. Yurgani qancha edi o'zi? 5800 yurgan xolosmi? $5,900 mana audio sistema. Ruxsor radiosi. Biz bilan birga bo'ling deyishadi. Vodiy media kanaliga obuna bo'ling deb biz aytamiz. Video rolik yoqsa albatta like bosasizlar degan umiddamiz. Mana kraska toza 2018 yurgani 5900 xolos. Zapaska balon tushmagan, yap yangi. Dokumentlar joyida. Nech pul dedik? 6200 deb beramiz. 6200 dan o'tib beramiz. Yangi avtomashina mana.
Variantga? Yo'q, naqd pulga. Bo'ldi. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Best Matiz avtomashinamiz. Kraskasi toza, qadrli do'stlar. Mana. Balonlari yangi. Ne gap yo? Ha, to'rtali motor. Gidrolika, bez konditsionermi? Ha. Bez konditsioner, gidrolika, lekin enerji akkumulyator motorlari mana ko'rib turganingizdek. Kraskani toza dedik. Qani? Balonlari mana yap yangi. Mana qadrli do'stlar. Lelion nima? Chexoli. Yurgani 162 000 yurgan. Audio sistemasi. Dokumentlari? Dokumentlari joyida, yaxshi. Mana 65 litrli temir metan balon, zapaskasi yo'qmi? Zapaskasi yo'q. Bo'ldi. Tushunarli. Demak, 2008 kraska toza 65 litrli temir metan baloni bor, 162 000 yurgan. Nech pul dedik? Puli 4200. Kami bor. Variantga beryapmizmi? Yo'q. Naqd pulga. Xo'p bo'ladi. Mana taksi xilosmandlari uchun taksi avtomashinamiz. 2003 yili. Do'stlar. Bez konditsioner, prostoy ekan, atlatda akkumulyator, 3tali motor, metan o'rnatilgan. Balonlari normal holatda. Va mana chexol polik lelionim. Yurgani 549 000 yurgan. Audio sistemasi bor. Albatta taksilarda bo'ladi, asosiy taksilarda. Hormasinlar. Hozir 65 tali temir metan balon. Litsenziyamiz bormi yo'qmi? Yo'q. Yo'q, litsenziya yo'q. Oladi-da kerak odam, to'g'rimi? Naroshnalar bor. Nech pul deyapsiz aka? Bo'lishi 2600. Mana taksi so'ragan do'stlar uchun 2600 ga dokumentlar joydami? Dokumentlari joyda. 2600 ga mana taksi. 2003 yili 549 000 yurgan. Prostoy. 2007-yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Best Matiz avtomashinamiz salatni rangda. Mana gidrolika, to'rtali motor, mana akkumulyator, Delcor akkumulyator, gidrolika, bez konditsioner mi aka bu? Bez konditsioner. Kraskasi qanaqa aka? Nech foiz bor? Balonlar mana qolib. 70% bo'ldi. Chexol, polik, lelionim mana. Yurgani 409 000 yurgan. Mana audio sistemasi. Telefon mana. Telefonni sotiladi, vallohi. Ha, telefon qo'shib beramiz-da. Hozir albatta. Ana yo'llar. Orqani ochdingmi? Aka, orqani ochmayapman, ochib yuboring. Dokumentlar joydami? Ochilmadi yana. Ha, kalit ochamiz. 65 taliga bu. 65 tali temir metan balon, zapaskasi yo'q. Nech pul dedi aka? Naqd pul bo'lsa. Naqd pul bo'lsa 3000 ga mana. 2007 409 000 yurgan, kraska 70%. Dokumentlar joyida, 65 tali temir metan balon.